Yo'q, hammaga salom do'stlar, sizlar bilan Asadbek streamer. Bugungi videomizda endi ko'ra olasizlar, men ham o'zim bilmadim. Ovqatlarimizni olamiz. Qo'limiz ochiq emasmi? Короче, hop, ovqatlandik. Xo'sh. Do'stlar, bir ikkita nosozlik. Bizani bugun mer chaqirgan, bilmayman nima uchunligini. Borsak ko'ra olamiz endi. Ko'rmasa bitta. Merimiz uy qayerda edi? Top mer turadimi? Mana mer bo'lsin. Mer, turing. Turing. Mer, mer. Salom, yaxshimisiz? Turing kallangizga uray. Mer, to'xtang, kallangizga uray. Ey, kallangga qo'ltig'im, to'xta. Mer chaqirtirgan ekansiz, короче, ayting tez, men ham sizni nimadirlab oldim. U seni chaqirganimni sababi senga taqdirlamoqchiman, lekin men o'z oldiga emas. Sen birinchi meni shartimni o'tasan, keyin o'zing xohlagan sovg'angni olasan. Xo'p, nima shartingiz bor? Ayting tez, tez ayting, obunachilarim kutib qoldi. Birinchi navbat obunachilaringga shartim like va bosib qo'yishsin. Ikkalasiga oyog'im aytishdan keyin qarab turish kerak edi. Aytgandan keyin miyangizga uray. Bu yoqqa keling. Ha, bo'pti, bo'pti. Xo'sh, qizcha like obuna bossin. Mana ko'rdinglar, eshitdim. Like obuna bossanglar keyin aytadi shartda. Bosishadi, bo'ldi, bosishdi. Короче, bosish deb hisoblandi. Shartingizni ayting. Xullas, meni shartim birinchi shartim mana bu it bu tomon yaxshilab o'rmonda qarasang parkur qurganman. O'sha parkurni o'tib sardorni menga buzib olib kelishing kerak. Bo'ldimi? Shumi? Ha, bo'ldi shu. BHL Blog kanaliga obuna bo'lib qo'yinglar do'stlar. Xuddi mana shu qishloqqa mer aytgandek obuna bo'lib qo'yinglar. Mer kelgandan keyin sizga ko'rsataman. Давай, tezlash, tezlash. Bo'p, sog' bo'l. Kallasiga oyog'im. Xo'sh, do'stlar, eshitdinglar. Bugungi ishimiz shu ekan, значит. Oxirida nima savob bor, xudo biladi endi. Ketdi, давай. O'tamiz birinchi. Vo, vo, vo. Hozirdan parkurchikman. Parkur degan ish olmaydi-ku man. O'rmonda dedi, yeb basharangga uray. O'rmon bu tomonda ekan, o'rmoni bu tomonda ekan. O, ana, o, palakatingga uray. O, do'stlar, давай. Like obuna bo'lsanglar o'tish mumkin. O, o, o. Men bir loqman, men bir loqman degan gapda. Bizda IQ bor. Mana buni buzamiz. Kerak bo'lib qolganda ishlatamiz. Va ha ha. O, ana. Qarang. O, ana. O, ana. O, ana. O, ana. Yupi, uchaman. Jonim ketdi. Nima yo'la? Non yeb bo'lmayapti. Boit. Non inglizchasi boit bo'ladi. Buni eslab qolaylik. Xo'sh. Uyu. O, do'stlar. Uy. Ana kichkina bachani qaranglar. O'g'ling qani miyangga uray. Ha, top. Ha, brachka nima bo'ladi? Senga aytaman, kallangga uray. Ha, qulog'ingga. O, ana. O'tdik, o'tdik, o'tdik do'stlar. O. Mana shu chiqasan qaranglar. A. Galang. Dalla. Nonni bo'lmas ekan. Qo'ydi, qo'ydi, cho'rta sevgan tashlab ketganmiz mana. Vahahaha. Jinni. Chikichan. Vot, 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 tog'jon. Seni go'shing kerak edi menga. Rozi bo'lasan? Ha, bo'pti, kerak emas ekan. Qarg'ab o'tadi meni. Rozi bo'lmasa. O'zimizni topamiz. Kunimni bir kunimni ko'rarman-da deydi-ku. Mana kunimni ko'rishim uchun like va obuna bosib qo'yinglar. Uyu. Sal yumshoqroq joyga qo'ysam bo'lar ekan. Uyu. O, qo'rqib sal quvvatdi-yu. O'qibdi-ku bola. O'qibdi-ku. O'qibdi-ku. Do'stlar, ozgina qoldi. Uyu. La la la. Shu qilgani uchun ham krisal ishlataman. Baribir mer yo'q. Mer ko'rmadim. Eshakcha aytmaysan? Ey eshak, aytmaysan shu qilib merga? Yo'qol. Baraka. Shu yoqqa ham qo'yaman. Qayerda qo'ysam bo'ladi? Mana shu yerdan tushdim. Lekin tushib yubordim shu joyga. Bu ana. Bu ana. Chichma, chichma. Asadbek chichma. Asadbek chichma. Hech narsa yo'q. Saliq o'zini olib kelish kerak-da. Davay, davay, sindiramiz, sindiramiz, sindiramiz. Osindi. Uyu. O'tdim. Do'stlar, bu narsadan o'tdim. Ura. Endi Prizda ko'ramiz, priz. Prizda ko'ramiz, priz nimaligini. Priz, Marin, priz. Hokim endi urib ketishi mumkin-da. Hokim janoblari katta ekan. Voy barakat. Nasıl ay, avatay. Nasıl ay. Ha, hokim, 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 ha, hokim, bırak. Bırak keldim. Bırak keldim. Mana narsa. Sekund beraman. Mana sizni bajardim, shartimni shartingizni bajardim. Endi manikini istagim. Mana sani sovg'ang, ana u yerda oltinli, oltindan qurilgan katta ko'zidan boshana chiqib yurasan-da, oxirida sandiq bor, sandiqni ochsang, sani sovg'a kutib turibdi. O'g'li, rahmat. Davlat sovg'a akkalasi. Mer mana buni aytgan ekanda do'stlar. Buni aytganda nimani aytadi? O, o, o. Ye, buni og'ir ko'rinmaydi-yu. Ittalab chiqaman. Da, ittalab chiqaman. U oxiri ko'rindi. Voy, oxiri ko'ringanda mana ham oxiri ko'rinmasmi? Voy. Oy, опасный, опасный, опасный. Опасный, опасный. Опасный, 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 опасный. Oh, do'stlar. Stop, boyidim men, boyidim. Men boyman. Sandiq ustiga chiqib. Qanday tushaman? Slime bor ekan. Agar to'g'ri nishonlasam, o'lmayman. O'lmas ekanman. O, sizlar bilan Asadbek streamer bo'ldi do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Obuna va like esdan chiqmasin.